Sirot ko'prigida 7 so'roq bekati bordir. Birinchi bekatda kishining iymoni, ikkinchi bekatda namozi, uchinchi bekatda zakoti, to'rtinchi bekatda Ramazon ro'zasi, beshinchi bekatda haj amali, oltinchi bekatda qul haqqi va ota-ona haqqi so'raladi. Yettinchi bekatda g'usl va tahorat so'raladi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalom shunday marhamat qildilar. Sirot ko'prigidan o'tish har kimning nuriga bog'liq. Kimdir ko'z ochib yumguncha, kimdir chaqmoq kabi, kimdir yulduz uchgani kabi, kimdir ot kabi sirot ko'prigidan o'tishadi. Nuri kam bo'lganlar emaklab yurishadi, qo'llari va oyoqlari sirpanadi. Emaklab va nihoyat qutulishadi. Bu vaqtda payg'ambarimiz sirot ko'prigining boshida turib, davomli "Yo Rab, salomatlik ber" deydilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalomga salovat yozishni unutmang.